qadrdonlar, bitta narsani hozir ko'zim tushib qoldi, sizlarga ham ko'rsatdim. Bunaqangi darajadagi shopir bo'lish uchun qanaqangi yamalardan o'tib ketish kerak a? Buni yorib ko'rasizmi? Buni stakanda yorug'i, bu stakan amardatib turadigan joy. Qarang, Cobalt stakani yorib ketgan endi ko'ryapman. Cobalt qadar Cobalt mana shu juda chasti, juda ham qattiq zo'r bo'ladi o'zi aslida. Buni qarangda. Stakanlargacha yorib yuborgan. Shunaqangi yorug'ni sizlar ko'rganmisiz, ko'rmaganmisiz? Lekin endi birinchi marta shunaqa yorug'ni ko'rdim. Moshada udar yo'q, kalta yo'q, hech qanday moshina, bitta moshina. 20-yil moshina, zo'r moshina, lekin yorlaganlar endi mana chetdan hozir ko'rinib turibdi, katta yorug' bo'lib turibdi. Stakanni chiqarib oladigan, shunaqangi do'stlaringiz jo'natib qo'yasizlar. Bu tomonda yo'q. Bu tarafi sochib olyapti,